Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Meni kanalimga xush kelibsiz. Mana bugungi video roligimiz uy sharoitida tayyorlanadigan aralashma. Bu aralashmani kipriklarimizni o'stirishda, qoshlarimizni qalin, qora qilib o'stirishda foydalanamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi bitta butun oq piyoz. Piyozni ikkiga bo'lib oldik. Va bizga kerak bo'ladi yana qirg'ich, qirg'ichning mayda ko'z tarafidan piyozimizni bulatga solib o'tkazib olamiz. Bugungiz bilasiz, piyoz ya minerallarga boy, vitaminlarga boy. Piyozni soch o'stirishida, qosh o'stirishida, kipriklarimiz o'stirishida, sochdagi oqargan sochlarni qoraytirishda ham aralashma qilib maska holida surtib foydalanishimiz mumkin. Mana piyozimizni ikki bo'lagini ham qirg'ichning mayda ko'z tarafidan qirib oldik. Bizga endi kerak bo'ladi o'sha piyozimizni o'sha gaz duxovkamizga qovurib olish uchun kattaroq kastrulka kerak bo'ladi. Mana kastrulkamizga qirib olgan piyozimiz sotini sola olamiz. Va yaxshilab aralashtirib olamiz. Bu piyozimizning sokiga bizga yana kerak bo'ladi olifkoy masta. Olifkoy masta natural, bundan 3 qoshiqcha aralashtirilgan o'sha piyoz sokimizga 3 qoshiqcha sola olamiz. Mana aralashmamiz tayyor bo'ldi. Massa holiga keldi. Buni endi gaz duxovkamizga 5 minut
qovurib olamiz. Olif qo'ymaslar. Ismit oliflarimiz. Juda ham foydali. Maskalar holida foydalanishadi. Ya'ni soch o'stirishida, sochni qoraytirishida, kipriklarimiz o'stirishida, qoshlarimizni qoraytirib o'stirishida juda ham effektli foyda beradi. Bu tayyorlangan massamizni o'sha kipriklarimizga, qoshlarimizga surtish uchun bizga kerak bo'ladi yana ishlatib bo'lingan o'sha tushimizning idishi va cho'tkasi kerak bo'ladi. Uni yaxshilab qaynoq suvga yaxshilab yuvib, chayib, keyin quritib cho'tkasidan foydalansak bo'ladi. Bizga yana kerak bo'ladi. Og'iz yopiladigan birinchi konteyner idishcha. Bu idishchaga o'sha tayyorlangan aralashmamizni solib, o'sha xladelnikda saqlab foydalansak bo'ladi. Bu aralashmamizni faqat kechqurun yoch oldi surtib, qoshlarga, kipriklarga surtib yotish kerak. Mana tayyor bo'ldi. Endi buni mayda ko'zli sitkachadan hozir o'sha dishimizga solib o'sha faqat bizga kerak bo'ladi. Uni sokini sig'ib olib dishimizga solib qo'yamiz va keyin o'sha yuvib olgan birimizga sepiladigan shutka bilan kipriklarimizga, qoshlarimizga foydalansak bo'ladi. Mana aralashmamiz tayyor bo'ldi. Bu aralashmamizni shutka yordamida kechga yotish oldi. Shutkasidan kipriklarimizga, qoshlarimizga surtib foydalanamiz.
Ana bugungi sharoitda tayyorlangan aralashmamiz sizlarga yoqqan bo'lsa, do'stlaringiz bilan ham ko'ring, meni ham kanalimni qo'llab turing. O'z fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Yangi video roliklargacha sog' salomat bo'ling. Xayr, o'zlaringizga